canım. Judayam chiroyli. Hozir ovqatlanamiz-da, keyin. Xas. Opam qilyaptilar. Opa. Yaxshimisan? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Zoomsiz? Yaxshi, rahmat. Azim yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Kichkiningiz yaxshimi? Ha, xudo. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zing tinchmisan? Rahmat, biz yaxshimiz. Ha. Mana keliningiz bilan hozir ovqatlangani kelgandik. Salom aytyapti sizga. Salomat bo'lsinlar. Bir kelayam demaysan. Endi o'zim bilan o'zim bo'lib qolyapman opa. Tinchlikmi yoki biror muammo bormi? Yo'q, kamomat yo'q. Seni juda ham sog'inib ketdim. Xo'p. Sendan boshqa kimim ham bor meni uchun? Xo'p, xo'p opajon. Xo'p. Bir vaqting bo'lganda kel ukam. Bo'ldi, yaxshi o'tiringlar. Men xudo xohlasa shu bugun erta kiraman oldingizga. Xo'p. Kelinga salom ayt ukam. Xo'p, rahmat. Xo'p. Senga salom aytdilar Zilol. Salomat bo'lsinlar. Uf, nimaga qildilar? Yana pul so'rabmi? Aha, nega jahl qilasan onasi? Hol ahvol so'rayaptilar. Seni so'rayaptilar, meni. Qo'y sizchi. Qo'y. Jahl qovurmagan hamma narsaga. Hozir opamga ham oson emas. To'g'ri chungin. Bechara, pochchamdan keyin opam rosa qiynaldilar. Shu jiyanlarni katta qilaman deb, Rossiyaga borib ishlab keldilar. Mana, orttirib kelgani nima bo'ldi? Kasallik. Shuhrat aka, qachongacha bularni pul bilan ta'minlab kelasiz? Qachongacha? Ro'zg'orni qilib bersiz. Mana, Azimiyam, 2 yildan buyon kontraktini to'layapsiz. Zilol, o'zi men sen bilan bitta narsani maslahat qilmoqchi edim. Xo'p, nima maslahat? Azimjonni uylantirib qo'ysak. Men senga uylanganimda 20 yoshda edim. Azim ham nima? Mana 2-3 yilda 20 yoshga to'ladi. Kelin kelsa, Azim ham ko'chada, o'zi bilan. Kichkina hali kichkina. Baribir hali opamga qaramaydi. Kelin opamga qararmidi, issiq sovuqdan xabar olarmidi deyman-da. Xo'p, uylandi ham deylik. Ularni oilasini tebratchi-chi? Yana sizmi? Ro'zg'orni yana siz qilib berasizmi? Zilola, ishlatayotgan bo'lsam o'zimni jiyanlarim uchun ishlatyapman. Azim ham qarab o'tirgani yo'q. Mana o'qishdan keyin ishlayapti. Ham o'qib, ham ishlab shu bir nima qilay, bir foydam tegsin deyapti. Ishlab topgan puli faqat ro'zg'ori bilan opangizni dori-darmoniga ketyapti. Harnada nima? Zilola, nima qilay, jigarim-ku. Shularga qilmasam kimga qilaman? Xo'p, ularni siz o'ylayapsiz. Kimdir o'ylayaptimi sizni? Bizda hammasi yaxshi-ku, Zilol. Hamma narsamiz bor. Uyimiz, mashinamiz. Xudoga shukr, yeganimiz oldimizda, yemaganimiz orqamizda. Bo'pti, jahl qilma. Ovqatlaninglik. Ovqatni ham zahar qilmaylik. Ukam, qarab o'ring iltimos. Bo'pti. Ehtiyot bo'lib o'tirgin. Dorilarni ichgin, xo'pmi? Xo'p. Men uzoq 3 kunda kelaman. Xo'p. Ha, aytgancha. Azim kelib qolsa aytgin. 3 kundan keyin kelsin. Akangiz yo'lga ketadilar degan. Bemalol gaplashamiz, xo'p. Ola bey. Ha, mana yo'lga chiqibman. Xo'p. Aytgancha, Zilol? Zilol. Mamani olib qo'ygin tayinli joyga, xo'pmi? Xo'p. Bo'pti. Yaxshi o'tir. Xo'p, xo'p. Hozir. Assalomu alaykum, kenaya. Va alaykum assalom, keling, keling. Azimjon, yaxshi kelib qoldingizmi? Yaxshi, rahmat. Keling. Uy ichilar yaxshimi? Opamlar hammaligisi yaxshi o'tirishibdimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. Tuzumisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Bo'ladi. Haligi tog'om uyda yo'qmidilar? Ha, yo'q. Viloyatga ish bilan chiqib ketgandilar. Ha. Hozir men choy damlab kelay. Hozir. Thank you.
yaxshi o'tiribsizmi? Zerikmadingizmi? Yaxshi, rahmat, kinoya. Ha. Kinoya o'ri bo'lmang. Ayo'g'i. Tog'am bo'lmasa, keyin safar kelarman. Nimaga endi? Hozir. Men choydonli. Rahmat. Hozir men tog'ingizga telefon qilib beraman. Boya qo'ng'iroq qilganimda yo'lga chiqyapman dedilar. Hozir qilib ko'ringchi. Alo. Shuhrat aka, kelyapsizmi? Yo'q, bormayman. Ishlarim ko'payib ketdi. Nima gap, tinchlikmi? Bu jiyaningiz Azimjon kelgandilar. Nima gap ekan, tinchlik ekanmi? Bilmadim, ishlari bor ekan. Mana hozir o'zlariga beraman. Aha. Men. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Ha, jiyan, nima gap? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Tog'a, bir iltimos bilan kelgandim. Nima iltimos ekan? Ozgina pul kerak bo'ldi. Men bugun bora olmayman, jiyan. Sen yaxshisi ertaga ertalab kelgin. Men uyda bo'laman, xo'pmi? Xo'p. Oyinga salom et. Xo'p. Bugun kela olmas ekanlar. Ha, ertaga kelgin deyaptilar. Ishlar chiqib qolgandirdi. Hozir men bo'lmasam ovqat qilaman. Yo'q, keni og'ri bo'lmang. Men shoshib turgandim. Voy. Keyin safar. Ha, mayli. Shuhrat aka. Shuncha pulni shu yerga ham qo'yib ketadimi? Buni ko'rgan odam olib chiqib ketishdan ham toymaydi-yu. Oya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Rahmat, oya. O'zingiz yaxshimisiz? Ko'rinishingiz ancha yaxshi. Dorilaringizni ichdingizmi? Ichdim. Nima keldi yapsiz, oya? Ichmagansiz-u? Yo'q, ichdim, bolam. Kim qani? Maktabdan kelib, kiyimlarini almashtirib, bir pastga ko'chaga chiqib ketdi, o'ynab kelay deb. Nimaga unaq qiladi ukam? Sizga qaramaydimi, dorilaringizni bermaydimi? Hali kelsin. Men o'zim gaplashaman u bilan. Qo'y bolam. Ukang rosa mehribon. Unaqa xafa qilma uni. Hali bo'ladi. Uni ham o'ynagisi keladi. Men ko'rsataman unga o'ynashni. Ishga borasanmi bugun? Yo'q, menimcha bormayman, oyi. Shunday ham yana bir qo'ng'iroq qilib ko'ray. Hozir siz yotib turing, men shunday gaplashib kelay. Xo'p, mayli. Ali, assalomu alaykum. Jalol aka, yaxshimisiz? Bugun nima qilay? Ishga borsam bo'ladimi? Xo'p, rahmat aka. Shuni bilay degandim. Shunaqa bosh og'riq bo'ldi.
شلن زورگا خال کردیک. ای مخمه خاله بوده. من اولی. شنقه. ها گپرمه. ایشیم؟ ایش تقلدم؟ الان محله کیم کلده؟ کم؟ حاضر. ای؟ ها؟ قلیسه. یاشش میزه؟ یاشش. اینجیم؟ الان محل بگنده. نمکی ورفت؟ که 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 چای نی اینگله؟ خم بله. یا بود بود. ای کل تاب گذیپت خاتن. خوش. کشلاق گذیپ خوابت. کجا دخال دیم به؟ ایشی نیم آتش بیرام میاد بالا. اشینی کلدم ده. چکسی اول مه که؟ که تیشی خوب چای نی اینگله؟ بار که اتر تزلشتر چای اینه کچه ده قال دیم به این دوشنگه برکچه سینی که ده قسامی کنده کلیپ من خب دیگن برکچه میخمانیم بولی دیگن این ده ارتا اویم توریم قلبم توریم سینی که رحمت خاضر سین اترب تر تلفون زرد که دیده خب نیگه کلدیز؟ حقیقت دارم سی جننسیز نمه دیگندم کلمان دیگمدم کلدم منه قولمان کری بسه دیگمدم منه بگون قولمان این ده وعده نیسیندن چخمگندر باری نیه نمه دیگن این با تینچلی ایمه؟ ها کوفی ایچکیم که لکنده چایون چه کتمه ایده ارتا دمله بیر کوفی هشت نمه اخترو آلدین کوفی نه دسترخانگه دمله ایده که دسترخان گرده انو ما خالیم آب کل آقا آل آیه یخش دم آل دیسمه؟ رحمت اغلم من حاضر سیزگه چای دم لب کلمه من زقم نانشته خوالمز اوکی تردمه بولم بلمدم بلکه یقان گندر خلی کرمدم انا ترده ارکه تاییز السلام علیکم و علیکم السلام نمگه گینم چقا قامد این برا طوله بولم؟ مکتب که بار میسم ما؟ یوک آگه بار میم مکتب که نگه بار میسن؟ بارسن اکه من بار میم مکتب که نمگه بار میسن؟ آگه من توفلگیم یرتلیب قالگن جده خونیک باب قاگن مکتب ده سنف داشتارم استمدن کلیب ده بولم شو بگن عمل بارب ترگین اکین ایشلسه سینگه ینگی توفلی آب که بیرده حب آیه بولده ترکین چای چه سنکین حب سین شو اوکینی کوب ارشو ارمگین بولم حالا کچکی نیو حبو کچه ده ارتاقلار بلن اوینب کلیب یوردگن بالا بوسه شویم انچه قینالب قالده خواب آیه خواب سیز خواهد رامین حاضر آیه بر دقیقه الیو کم اکن؟ اوکشم نه دیکن تلفن خبته تیش لیگه کم بولم کنترک لان تو لمسم اوکش نه خیدلر کم مایه وای
Oye. Oye, kerakmas. Ma. Bolam. Oye, men o'zim pul topaman. Sen. Sen qachon topasan bolam bu pulni? Kichkina pul emas. Ma. Qara, bu meni bo'ynimda nima ham qilardi bolam? Mana buni olgin. Sotib. Oye. Kontraktingga to'larsan bolam. Sizni ham qiynavordim, ha? Yo'q, bolam, unaqa dema. Men bir yotgan kasal bo'lsam, hech qayerga bormasam, buni taqib. Hozir senga juda ham zarur. Buni olginda. Olib sotib kontraktlaringni to'la bolam. Oyjon. Xudo xolasa sizga bundan ham zo'rlarini olib beraman. Siz hali oyoqqa turib ketasiz. Siz uchun qo'limdagi hamma narsani qilaman, oyi. Meni kechiring. O'g'il bo'lib sizni shu paytgacha davolata olmadim. Unaqa dema bolam. Ojon. Mayli ojon. Men hozir chiroyli qilib nonushta tayyorlayman. Birga ichib olamiz. Rahmat bolam. Voy. Telefonim sendamidi? Ha, nima edi? Nimaga mendan so'ramasdan olding? Qara, zaryadni o'chirib qo'yibsan-u. Menga hozir telefon kerak, nima qilaman endi? Qachongacha mendan so'ramasdan narsalarimni ishlatasan? Aka, bitta telefon ekan-u. Shunga shunchami? O, bilasanmi, hozir menga shu telefon kerak. Uf, nima qilaman endi? Foydangdan ko'p zararing tiyatdi seni. Aka, telefon uchun urushmayu ko'zdi. Mana shu telefon sendan qimmat. Sendan aziz shu telefon, tushunyapsanmi? O, zaryadni to'ldirib qo'y xullas. Hali ketdi bo'lay. Bundan zo'r telefon olaman. Ko'rsatib qo'yaman hali sizga. Zaryadmush. O'rgildim telefoningizdan. Oye, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman, bolam. Ha, yaxshi bo'ling, iloyim. Oye, men ketayotgandim. Yo'l bo'lsin, bolam. Ko'chada azgina ishlarim bor edi. Nima ish ekan, bolam? Endi mashina ustaxonasi o'xshamadi. Shunga ish qidirmoqchi edim. Faqat mendan xavotir olmang. Keyin telefonni ham tashlab ketyapman. Nimaga bolam? Erkatoyingiz ertalabgacha telefonni o'ynab quvvatini qoldirmabdi. Shunga quvvatlashga qo'yib qo'yganman. Ha, mayli bolam. Ehtiyot bo'lgin. Kech qolib ketmagin. Men xavotirga tushamanda. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Yaxshi borib ke bolam. Xo'p ajon.
ering o'zi har doim safarga ketib tursa bo'lar ekan, bizga shunaqa sharoit qilib berib. Ha, bizga bir sharoit yaratib beraydigandir-da, o'rtog'izam. Yaxshi. Mana shuna qilib ketursin. Biz ham ko'rish turishimizga zo'r imkoniyat bo'ladi. Ey. Ochilib edimi? Aytgancha, mana bu so'ragan pulingiz. Ye. Bu yigitcha kimni poylab kelyapti? Ha. Qo'shnimi Shuhratni uyiga o'g'rilikka tushmoqchi. Bu yigitchani qayerda ko'rgan mana? Ha, bo'ldi, bo'ldi, esladim. Esladim, bu Shuhratni jiyani. Epshdi. Ha, demak. Qora mushuk yonimdan o'tdimi? Bu xonadonda o'g'rilik sodir bo'lyapti. Men bir narsa qilmasam bo'lmaydi. O, hammasi mengami? Ha, bu ko'p-ku, yarim bo'lsa ham bo'lardi. Zo'r. Bu ham sizga kam. Ha, bundan ham ko'p pullar bo'lsin deydi-ku. Bu pullarnichi ikkovimizni mazza qilib shahar aylanishimizga, ikkovimizni baxtimiz uchun ishlatamiz. Buni yarimisiga telefon olmoqchiman. Mazza qilib ikkovimiz gaplashishimiz uchun. Endichi. Bu ko'p, lekin yana ozgina yo'qmi? Bitta masalamni hal qilib olardim-da. Keyingi safar bundan ham ko'p beraman. Ha, yaxshi. Bo'lmasa men ketdim. Voy. Qo'ymaysizmi? Ey, menga qara. Pulni ko'p ushlab turib bo'lmaydi. Hidi chiqib qolishi mumkin. Pulni olish bilan joylashtirib qo'yish kerak joyiga. Aqlli odam. Ha, shunaqa qilasiz-da, sizga o'zi faqat pul kerak. Ha, menga pul kerak, to'g'risini aytsam. Deyishimi kutyapsanmi? Shu gapingdan keyin shunaqa deyishim kerak edi. Men hozir bitta ishimni hal qilib kelay. Kelaman. Xo'p. Bugun damini olib ishlaringni qilib tur, ertaga mazza qilib 2 kun, 3 kun, 4 kun mana bu pullarga vaqtimiz o'tkazib, o'zimiz uchun yashaymiz. Tushundingmi? Xafa bo'lma mendan. Xo'p. Sardor bo'lam. Oy, nima bo'ldi sizga? Mazangiz qochdimi? Bolam, dorimni olib ber bolam. Doris qolmabdi. Akamga qo'ng'iroq qilaymi? Qo'rqitmang meni, oyi. Sen qo'rqma bolam. Sen bor, darslaringni qilur bolam.
Qo'ng'iroq qila qolay. Yo'q, akangga ham qo'ng'iroq qilma bolam. Uyam qo'rqib ketmasin. Hozir o'zimga kelib qolaman bolam, o'tib ketadi. Oyo, qo'rqitmang meni, iltimos. Sizga nimadir bo'lsa, men nima qilaman? Oyo. Xullas, shunaqa gaplar do'stim. Aytgancha, boya deka nimaga chaqiribdi? To'xta, gaplashib olay dedim senga. Nimani o'ylayapsan? Suvni qara. Nima qildi? Hallo, suv yotibdi-ku. Bilasanmi? Meni hayotim ham xuddi shu suv kabi loyqalanib ketgan. Bo'ldi qilsin-chi shunaqa gaplaringni, jonga tegding-u. Har safar shunaqa gaplarni gapirasan, bo'ldi. Yig'ishtir bunaqa gaplaringni. Ha, aytgancha. Boya dekan, nimaga san chaqirdi deb so'rading? Xo'p. Kontraktimni to'lamaganman. Pul yo'q. Agar vaqtida to'lamasam, o'qishdan haydalar ekanman. Tog'ang bor edi-ku, tog'angdan so'rasang bermaydimi? Tog'am ham baraka topsin, 2 yil kontraktimni to'ladilar. Endi hozir borib so'rashga ozgina xijolat bo'lyapman. Ha. To'xta. Men yaqinda yangi noutbuk olgandim. Yo'q, O'zing noutbuking bor edi-ku? U eskirib ketgan. Modeli ham ancha orqada, hech kim eslamaydi uni. Dadamga aytdim, yangisidan berdilar. Ha. Agar vaqting bo'lsa, bugun kechki vaqting bo'lsa, gaplashib olardik. Uyga borasanmi? Mayli, vaqtimga qarayman-da. Singlim. Biron bir qarindosh ruhingizdami? Tanish bilishingizdami? Gumoningiz yo'qmi? Nimalar deyapsiz? Qanaqa gumon? Qanaqa qarindosh ruh? Qanaqa tanish bilish? Nimalar deyapsiz o'zi? Agar gumonim yo birortasidan shubham bo'lganida oldiga borib o'zim gaplashgan bo'lardim. Sizni ovora qilmasdan. Singlim, asabiylashmang. Men-ku vazifamni bajaryapman. Uzr. Kechirasiz. Endi meni ham to'g'ri tushuning. Uyimdan 15 ming so'm emas, 15 ming dollar. 5 million pul yo'qoldi. Tili taqinchoqlarim ham yo'q. Iltimos sizdan. Shuni top bering, iltimos. Singlim, siz xavotir olmang. Biz qo'limizdan kelganini qilamiz. Barmoq izlarini oldik. Siz yana bir o'ylab ko'ring. Biron bir insonda shubhangiz bo'lsa, men telefon raqamimni sizga tashlab ketaman. Biron bir qarindosh ruhlaringiz kelmaganmidi? Yo'q. Yo'q. Hech kim kelmagan. O'zingiz esingizdan chiqib biron bir joyga qo'yib qo'ymaganmisiz mabodo?
Voy nega qo'yaman? U pullar meniki emas. Erimniki. Mana shu yerga qo'yib qo'ygandim. Lekin yo'q bo'lib qoldi pullar. Bo'ldi, sinim, bo'ldi. Mana, meni telefon raqamim. Agar nabodo kerak bo'lib qolsam, shu raqamga qo'ng'iroq qilasiz. Xo'p. Mayli, uzr. Mayli. Nima bo'lsa ham harakat qiling, iltimos. Xo'p, xo'p. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Xo'p. Rahmat kelganingiz uchun. Agar kerak bo'lib qolsam, qo'ng'iroq qilarsizmish. Ha. Senlan keragin ham yo'q. Ish qilib. Hammasi oshkor bo'lib qolmasa bo'lgan edi. Lasiz. Lasiz. Ya, o'rta shu yerda ekansan. Nima gapirmaysan? Eshigini ochiq ekan, kirib kelardim. Bo'ldi, kelar o'rta. Charchamay. Kelib qoldingmi? Ha, keldim. Nima, kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Bilasan-ku. Hech shu muammolar tugamayapti. Qo'ysang-chi shu muammolaringni. Muammolar bunday olib qaraganda umuman tugamaydi. Ko'rasan, hali hammasi iziga tushib ketadi. Shu desang, oldinga jiddiy masalada keluvdim. Xo'p, gapir. Menga pul kerak. Sendan boshqa ishongan do'stim yo'q. Bilaman, dadang yaxshi joyda ishlaydi. Dadangda pul bo'ladi. Men tog'amdan so'rasam bo'ladi, bilasan-ku, ancha ko'p ishim tushgan ularga. Yana so'rashga uyalyapman. Agar yo'q demasang, berib tur, hech bo'lmasa qarziga. Albatta qaytaraman. To'g'ri aytasan. Pul bor. Lekin bankda-da. Xo'p, bank esa dadamni cho'ntaklari. Dadam hozir safar ketgandilar. Lekin bir iloji bor. Men yangi noutbuk oldim. Ko'ryapsan. Eskisini senga beraman. Uni ham yaxshigina narxga sotsang bo'ladi. Ozgincha yig'ib qo'ygan pulim ham bor. Agar shularni olaman desang, mayli. Lekin dadam kelgandan keyin alohida sen uchun pul so'rab top berishga harakat qilaman. Rahmat do'stim. Boringa shukr. Sen bilan biz qiyomatli o'rtoqlarimiz axir. Pul, mol dunyo hammasi topilishi mumkin. Lekin sendaqa do'st boshqa topilmaydi. Jon Iso bo'lsin o'rta. Boringa shukr, rahmat. Rahmat. Lekin do'stim, albatta qaytaraman. Bo'ldi, qo'ysang shunaqa gaplarni, yur choy ichamiz. Xo'p. Voy, salom alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi, rahmat. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchlikmi qo'shni? Ha, tinchlik. Uyingizda militsiyalarni ko'rgandek bo'ldim. Ha, uyimizga o'g'ri tushibdi. Voy, nimalarni olishibdi? Ozmuncha yig'ib qo'ygan pulimiz bor edi. Yana tillalar. Sizda bir gapim bor, qo'shnijon.
Bu gapni gapirmasam bo'lmaydi. Ha? Ayting. Meni bir odamda gumonim bor. Kim ekan? Erizni jiyani bor-u? Ha. O'sha tunov kuni uyiz atrofida o'ralashib yurgandi. Podyezddan kimnidir poylab chiqib ketgandek bo'ldi. Menimcha o'sha bola olgan. O'zi yoningizga chiqib aytaman deganda mana o'zingizni ko'rib qoldim. Ha, rahmat. Mayli, yaxshi. Mayli, qo'shnijon, chiqarsiz. Ha, mayli. Mayli, sog' bo'ling. Jiyani dedim-a? U nima qilib yuribdi ekan? Uyimizga kirmagandi-ku? Yo. Oyjon? Ha, bolam. Turing, ketdik. Sizni doktorga olib boraman. Agar analiz javoblaringiz yaxshi chiqsa, sizni bugunoq operatsiya qilishadi. Bolam. Unga qancha pul kerak? Oyi, siz puldan xavotir olmang. Men hamma pul yig'ib qo'yganman. Voy. Qayerdan topding, bolam? To'g'risini ayt. Ish qilib, egri yo'l bilan pul topmadingmi, bolam? Ayo'q, oyi. Men nima o'g'rilik qiladigan bolaga o'xshayapmanmi? Axir sizni tarbiyangizda olganman. Hech qachon o'g'rilik qilmayman. Uyga hech qachon egri yo'l bilan pul olib kelmaganman, oyi. Siz tura qoling, kiyimlaringizni almashtiring. Tayyor bo'lib turing, men ham hozir chiqaman. Xo'p, bolam. Qani menga aytingchi? Siz safarga ketishingizdan oldin uyingizga biron bir kimsa kelganmidi? Kim nazarda tutyapsiz, komandir? Qarindosh urug'ingiz, oshna og'ayningiz? Yo'q, hech kim kelmagan. Uni ustiga safarda ham atigi 3 kungina bo'ldim. Men tushunmayapman. Nimaga aynan pulni shu yerga tashlab ketgansiz? Komandir, nega tushunmaysiz? Aytib turibman-ku. Safarga ketayotganimda sal yupqaro kurtkam dedim. Uning ustiga pul cho'ntagimda duppayib turgandi. Keyin shuncha pul bilan begona joyda nima qilaman? Yonimda ko'tarib yurib. Shu yerga qo'ydim. Shoshib turganim uchun keliningizga olib qo'y deb to'g'ri chiqib ketuvdim. Qancha pul edi? Ancha. 10,000 dollar. 10,000? Tushunmadim. Kelin, siz 15,000 dollar degandingiz shekil. 5 million so'm bor degandingiz. Qolgan pullar meniki edi. Qanaqasiga senda shuncha pul bo'lishi mumkin? 5,000 dollar, 5 million so'm. Hech qayerda ishlamasang, bu tushuming yo'q bo'lsa. Yig'ib yurgandim. Qayerdan yig'asan? Bir pul keladigan joy yo'q senda. Axir ko'ynaga olib bering desam, pulini berardingiz-ku? Bergan o'sha pullarni yig'ib yurgandim-da. Mana anchagini yig'ilgandi. Kul bo'ldi. Ana, eridan pul bekitish oqibati. Bo'ldi qilinglar. Siz, Shuhratjon. Azgina kutasizlar. Chunki barmoq izlarini javob chiqish kerak. Keyin xabarlasharmiz. Mayli.
Men bora qolay. Rahmat. Faqat komandir o'zingiz nazoratingizga olib tezlashtirib berasiz, maylimi? Xo'p, xo'p. Rahmat, vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, faqat o'zingiz nazoratingizga oling. Xo'p, albatta. Iltimos. Menga qara. Bu to'g'ri miyangni qachon ishlatasan, ha? Qachon ishlatasan? Chiqib ketayotganda aytdim, mana u yerga pulni qo'ydim, ol dedim. Sen tugul qo'shnilar ham eshitdi. Xayol bilan. Ye xayolingga. Bir joyga qo'ysang bo'lmaydimi shu xayolni? Menga qara. Ro'zg'orni butqib ketgan bo'lsam, bozorda pishirib qo'yibdimi senga? Somsa yegim kelgandi. E somsa yemay o'l. Nafsing buzilmay. Buyurtma qilsang bo'ladi-yu. Yo, erkakni ketidan likillashing kerak. Menga qara, onasi. Miyeni joyiga qo'yib esla, iltimos. Qo'ni qo'shnimi yoki gadoy padoymi? U bu kim kelmadimi uyiga? Men ham ko'chadan sipirib topib kelmayman-ku. $10,000 o'ylayapsanmi? Odamlar yillab ishlab ham yig'olmaydi bu pulni. Iltimos senda, xayoling mana bu to'g'ri miyeni joyiga qo'yib eslagin. Qo'shilib chiqmaganmidi ishqilib vaqillashib o'tirmadingmi? Shuhrat aka. Nima? Xaligi. Nima xaligi? Gapir. Kemasizdan oldin. Janiz. Ha, gapir, kim kelgandi? Janiz. Azimmi? Ha, ha. Kelgandilar. Xuddi mana shu yerga o'tirgandilar. A, o'zingiz ham telefonda gaplashdingiz-ku? Kelishimdan bir kun oldin telefon qilgandi. Ha? Umuman esimdan chiqib ketibdi. Ertaga kelgin dedim. Pul so'ragandi. Pullar mana shu yerda turibdi. Nahotki Nahotki azim olgan bo'lsa. Axir pul kerak bo'lganda bergandim-u. Nega endi meni yo'qligimni bila turib shuncha pulni urib ketadimi? Eh, non ko'r. Men unga ko'rsatib qo'yaman pul o'g'irlashni. Men bir joyga borib kelay, eshingni yopib ol. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktor, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Ishtaman, gapiring. Men onamni operatsiyasi uchun pul topib qo'ydim. O'zi nech pul ketishini bilmadim. Nech pul ketadi, doktor? 20 minglar atrofida. 20 ming? Ha, ha, 20 ming. Xo'p, men harakat qilaman. 20 ming topaman, doktor. Faqat onamni hayotini saqlab qolsak bo'ldi. Sog'ayib ketsalar bo'ldi menga. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz, ukajon. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat doktor, rahmat. Nimaga keldingiz? Seni sog'inib keldim. A, u bu kim ko'rib qolsa-chi? Kim ko'radi? Kim bor? Hech kim ko'rmaydi. Nima deyapsan? A, erim kelib qolsa-chi? Menga qara. Kelmasa-chi? Nimaga taylab gapiryapsan? Agar xohlamasang, o'zingga qara. Safarda yuribdi. O'tirishini qara, mana bu yerda zerikib. Menga qara.
Keyda men sen bilan garov o'ynayman. Vaqt soat keladi. Ering mana shu uyda payti kelib, kerak bo'lsa mana shu yerda bir kecha qolaman, tushundingmi? Sen hech narsa qila olmaysan. Bo'ladigan gapni gapirsangiz-chi? Men bo'ladigan gapni gapiraman. Agar shunday qilsam-chi, qila olmaymanmi? Yo'q, qila olmaysiz. Yusam. Qo'ying, bachkanalashmang. Shartimga rozi bo'lasanmi? Mayli. Oldin bo'sinchi, keyin ko'ramiz. Lekin men hazlashib o'tirmayman, tushundingmi? Ya. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Mana shu singlimizning xo'jayini mendan qarz olgan. O'rtog'im bo'ladi. 3 oydan beri telefonini ko'tarmaydi. Mendan qarz olib turib, qanaqadir chet elda aylanishda mazza qilib yurgan ekan. Hozir eshitdim. Kelmasam hech qaysi topilmaydi bular. Komandir. Demak, siz o'rtog'ingiz. O'rtog'ingiz chet elda, safarda. Shuni yo'ligini bila turib kelibsiz-da, a? Aytyapman, hozir bildim deb. Ketayotgandim. Nima, siz meni tergov qilmoqchimisiz? Yoki men tergov xonasidamanmi? Men sizdan so'rayotganim yo'q, to'g'rimi? Jenursan. Bo'pti, gaplashamiz. Kelsa menga qo'ng'iroq qilsin. Xo'p. Keyingi safar men sizdan so'rayman, tushunarlimi? Singlim. Bu Shuhrat rostdan ham safardami? Ha, safardala. Adashmasam, Shuhratga yaqin o'rtog'a? Nima edi? Nega sizni qiziqtirib qoldi? Shunchaki. Ha, mayli, sog' bo'ling. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Qo'shnimiz salomatmisiz? Yaxshimisiz? Ha, salomatmisiz? Tuzimsiz? Uzr, ozgina shoshib turgandim. Aka, tinchlikmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, aka? Tinchlik emas-da, qo'shni. Nima gap, aka? Kayfiyatingiz ham yo'q. Hali uyingizdan militsiya chiqib ketayotganini ko'rgandim. Shunaqa. Biror nima bo'ldimi, aytavering. Uyimga o'g'ri tushibdi. Mayli. Boshimizda shu ham bor ekanda, nima deysiz? Uzuru, yon qo'shnimisiz? Biror kimdan gumoningiz bor? Yo'q. Yo'q, sizda bormi? Gumon imondan ayiradi deydi-yu, lekin aytmasam bo'lmaydi. Jiyaningiz bir-ikki kun oldin uyingiz atrofida o'rlashib yurganini ko'rgandim. Aka, aytmasam noto'g'ri bo'lardi. Yo'q, hammasi joyida. Sizga rahmat, qo'shni. Uzr, aka, lekin. Yo'q. Sizga kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Azim, azim. Thank you.
Azim, opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Ha. Nima qilib o'tiribsiz? Tinchlikmi? Jiyaning doktorga oboraman degandi. Ha. Iloji bo'lsa bugun operatsiya qildiramiz deganday qildi. Operatsiya? O'zing yaxshimisan? Operatsiyaga pulni qayerdan olibdi? Bilmasam, ishlayapti, pul topyapti. O'zing yaxshimisan? A? Kelin yaxshi. Yaxshi. Tuzumisiz? Charchamayapsizmi? Azim o'zi qayerda? Shu yerda edi. Kelayam demaysan, ukam. Gina qilmang, opa, o'zmamishdi. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, boyvachcha. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Ishlaring joyidami? Ha, yaxshi. Yaxshi. Opa? Esizdami? Rahmatli ota-onamiz. Bizga to'g'ri tarbiya berib, siz bilan meni halol luqma yedirib katta qilishdi. Lekin tarbiya berishda siz ozgina yolg'izlik qilib adashib qo'ydingizmi deyman. Bu nima deganing, ukam? Bu maras. Sen onang bilan ukangga qarrom luqma yedirishdan qo'rqmaysanmi? Nimalar deyapsan, ukam? Senga pul kerak bo'lsa, mana men beraman-ku. Yo biror marta bermadimmi? 2 yil bo'ldi mana kontraktingni to'lab kelyapman. Onam kasal doriga deb pul so'rasang, men deb bersam. Kerak bo'lsa kiyim boshingni ham qilib beraman. Men jigarim uchun jonimni ham ayamayman, ko'pi. Lekin sen qaysi vijdon bilan o'z jigaringni uyiga o'g'irlikka tushding? Nima haqqing bor? Ha, menga qara. Senga pul kerak bo'lsa, bermaymanmi? Tog'a, bu nima qilganingiz? Bor suvga. Opa. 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 O'zingiz bo'lsing. O'zingiz bo'lsing, iltimos. Oya, oya qo'rqmang. Oya, yaxshimisiz? Suvchi. Ahvolingiz yaxshimi, oya? Oya, suv oling, opa. Oya, yaxshimisiz? Meni qo'rqitmang. Opa. Nima bo'ldi? Nimalar qilib yursam, bolam? Ojon, tinchlaning bo'ldi. Tog'ayni uyiga o'g'irlik ketishdingmi, bolam? Oya, ojon, men hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Nima tushuntirib berasan? Siz eshiting oldim meni. Qani gapirchi? Sizni uyingizga borgan kunim sizni qo'l telefoningizga qo'ng'iroq qildik. Siz aytdingizki, ertaga ertalab kelgin. Xo'sh. Ertalab meni telefonim zaryad qolmagan. Uyga tashlab kelgandim. Uyingiz oldiga bordim. Uyingiz oldiga borganimni bilaman-u. Begana mashinadan kinoyim bilan begona erkak tushib keldi. Sizni padesizga kirib ketishdi. Ularni orqasidan kuzatib bordim. Keyin ular sizni uyingizga kirib ketishdi. Eshik ochiq ekan. Keyin kirib bordim. Ne ko'zlar bilan ko'rayki. Tog'a, u yog'ini ayta olmayman. O bola. O'ylab gapiryapsanmi? Men seni o'g'ri desam, qip-qizil tuhmatchi ekansan-ku. O sen u kelin haqida gapiryapsan. O'ylab gapiryaptimi, bolangiz? Thank you.
Sen yolg'on gapiryapsan. Sen tuhmat. Opa, kelinizni siz bilasiz-ku qanaqa mehribonligini menga. O, menga qara o. O'zingni jigaringga tuhmat qilyapsanmi? U o'ylab gapiryapsanmi o'zi? Tog'a, agar menga ishonmayotgan bo'lsangiz, menda dalillar bor. Qanaqa dalillar? Mana hozir ko'rsataman. Mana. Bu keningni telefoniku. Aytyapman-ku tog'a sizga. O'sha kuni telefonim zaryadkasi o'tirib qolgandi. Qarasam kinoyim telefon turgan ekan. Mana shu kinoyim qo'l telefonlarga tasvirga tushirib oldim. Do'stim. O'zim ayolim bilan. Sen maras. O'ldiraman. Kim? Tur. Tur bolam. Tur tog'ayni orqasidan bor. Nimani dur boshlab qo'yadi? Tez bor. Ekan. Shuncha joyi qidirdim. Naqotki yo'qolish mumkin. Shu yerga qo'yuvdim-ku. To'xta. Eski telefonim bor edi-yu. Ish qilib, telefonimda pul bo'lsin-da. Xudoga shukr. Telefonning ichida puli bor ekan, ola qoling. Javob bersiz-chi? Alo. Alo. Ha, nima deysan? Qayerdasiz? Ishlarim bilan yuribman, nima edi? Tezroq yetib keling. Qayerga, nimaga? Ha, demak sirimiz ochilib qoladi. Nega vahima qilasan? Nimalar deyapsan o'zi? Ha, demak, qo'lingizlari sizniki meniki kelib chiqsa, ikkalamiz ham qo'lga tushamiz. Qo'lga tushmasimizdan tezroq bu yerdan qochib chiqib ketishimiz kerak. Bo'pti, bo'pti. Sen kiyimlaringni tayyorlab tur, men hozir boraman. Xo'p. Bo'ling, bo'la qoling. Hozir kelib qolishadi. To'xta, nomuncha shoshiltirasan. Bo'lsiz-chi? Bo'ldi. Amaras. Do'stim deb qo'yimda ilon saqlab yurgan ekanman. O'char, menga qara. Bo'ldi. Qo'shmayli. Qo'y bebor. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Iflos. Bo'ldi, bo'ldi, Shuhrat. Iflos, o'ldiraman. Ishlaring. Og'a, og'a, bo'ldi, bu ishlaring. Og'a, bo'ldi. Hammasini qonuniy hal qilamiz. Og'a, bo'ldi. Bo'ldi, hammasini qonuniy hal qilamiz. Tinchlaning, tog'a. Ikrom Ubayevich, siz qo'lga olindingiz. Biz bilan ketishingizga to'g'ri keladi. Hech qayerga bormayman, tushundingizmi? Qarshilik ko'rsatmang, men bilan yuring. Menga buyruq bermang, tushundingizmi? Mendan qarzi bor edi buni. O'shani olib ketishga keldim. Qo'lingizni oling. Siz ham biz bilan borasiz. Yuring. Ko'chada mashina poylab turibdi. Tushuntir o'zing bularga. Yuring, yuring. Sizni deb bo'ldi. Tog'a bo'ldi, uysi bosing. Tog'a. Hozir sizga suv keltiraman. Ha, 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 ha,
Oye. Ha, bolam. Keldingmi? Yotdim. Qani? Shu yerda opa. Shu yerda men. Yaxshimisan, ukam? Tuzukmisan? Tinchlikmikan? Nima bo'ldi? Opa. Hammamiz xomusda yangan bandamizda baribir. Azim. Meni kechirsang, kechir jiyan. Opa. Meni kechiringlar. Nega kechirim so'raysan? Bilmasdan sizlarning dilinglarni ortib qo'ydim. Kechirim so'rama, ukam. Shu ham bor ekanda boshimizda. Ishonib yurganim qo'ynimda ilon ekan, opa. Ilonga ishonib o'z jigarlarimni xafa qilib qo'ydim. Mayli, ukam. Bu ham bir Allohning sinovlarida.